Haqiqiy yoki sun'iy intellekt? Real or fake? Shuni aniqlaymiz. Fikringiz bormi, bro? Ko'rsatuvlarda so'ksa bo'ladimi? Bemalol, bro, bizda senzura yo'q. Buvingni kun sen itvachchani. Bu nima? Chala tug'ilganmi? Tanlang birontasini, bro. Soliha mushuklar ekan deb ular. Akam, akam. مبارك زوجها Pardani olishi bilan mushuk hayot tugaganini tushunib yetdi. Blin, nima bu? Undan ko'ra o'dirvora qol sensor. Odamlarga ham pox. Oxirigacha ko'rganlar uchun rahmat. Like bosib, komment yozib, yaqinlaringga jo'natib qo'yinglar. Mabodo shunaqa kulgulik memlar chiqib qolsa, bizni belgilab ketinglar.